assalomu alaykum hurmatli hamshaharlar aziz vatandoshlar bo'ston tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan mutasaddi idoralar va keng jamoatchilik bilan hamkorlikda huquqbuzarlik va jinoyatchilikni barvaqt oldini olish mahallalarda jamoat joylari va ko'chalarda fuqarolarimizni xavfsizligini ta'minlash jamiyatimizda huquq tartibotni mustahkamlash borasida doimiy ravishda kechayu kunduz tadbirlar olib borilmoqda bo'ston tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan amalga oshirilayotgan barcha tadbirlar muhtaram prezidentimiz shavkat miromonovich mirziyoyevning ichki ishlar organlari oldiga qo'ygan vazifalardan kelib chiqib ikki ming yigirma birinchi yilning yigirma to'qqizinchi noyabr kungi o'zbekiston respublikasi jamoat xavfsizligi konsepsiyasi talablari asosida jinoyatchilikka murosasizlik fuqarobay mahallabay xavfsiz xonadon hamda xavfsiz hovli tamoyillari asosida olib borilib bir qator ijobiy natijalarga erishilmoqda ruxsatingiz bilan ikki ming yigirma ikkinchi yilning uch oyida tumanimizda kriminagen vaziyatni barqarorligini ta'minlash borasida amalga oshirilgan ishlar erishilgan natijalar bilan sizlarni tanishtirsam mazkur jinoyatlarning o'ntasi o'n sakkizu sakson olti foizi ichki ishlar organlari tomonidan olib borilgan tezkor profilaktik tadbirlar davomida xodimlarimiz tomonidan aniqlangan jinoyatlarni tashkil etadi bularga misol qilib diniy ekstremizm bilan bog'liq bitta giyohvandlik bilan bog'liq to'rtta qo'shmachilik bilan bog'liq uchta jinoiy yo'l bilan topilgan mulklarni olish yoki o'tkazish bilan bog'liq bitta qalbaki pul aksiz markasi yoki qimmatli qog'ozlar yasash ularni o'tkazish bilan bog'liq bitta jinoyatlarni keltirishimiz mumkin jinoyatchilikka qarshi kurash sohasida olib borilgan ishlar natijasida og'ir tan jarohati yetkazish zo'rlab nomusga tegish talonchilik bosqinchilik tovlamachilik valyuta qoidasini buzish va avtotransport haydab qochish kabi og'ir jinoyatlarni sodir etilishiga yo'l qo'yilmadi shuningdek o'zgalar mulkini o'g'irlash to'qqiztadan to'rttaga jabrlanuvchi tan jarohati olgan yo'l transport hodisasi jinoyati uchtadan ikkitaga kamayishiga erishildi qasddan odam o'ldirish va poraxo'rlik jinoyatlari sodir etilishiga yo'l qo'yilmagan barcha yo'nalishlar bo'yicha sodir etilgan ellik uchta jinoyat qidiruv yo'nalishi bo'yicha sodir etilgan o'ttiz to'rtta jinoyatlarning to'qson sakkiz foizini issiq izdan fosh etilishi ta'minlandi o'tgan davrda jinoyat ko'chasiga adashib kirib qolgan qirq nafar fuqarolarimizni o'n bir nafari ijtimoiy foydali mehnatga jalb etilmaganlarni to'rt nafari ayollarni o'n besh nafari yoshlarni sakkiz nafari hech qayerda o'qimaydi ishlamay yurgan yoshlarni to'rt nafari muqaddam jinoyat sodir etganlarni tashkil etmoqda mazkur jinoyatlarni sodir etishda qirq nafar shaxslar ushlangan bo'lsa shundan o'n uch o'n besh yoshgacha bitta o'n olti o'n yetti yoshgacha ikkita o'n sakkiz yigirma to'rt yoshgacha bitta yigirma besh o'ttiz yoshgacha o'nta o'ttiz bir qirq to'qqiz yoshgacha yigirma ikkita ellik ellik to'qqiz yoshgacha uchta oltmish yoshdan yuqori bo'lgan bitta fuqarolar ekanligi ma'lum bo'ldi o'tkazilayotgan tergov davomida jinoyat sodir etgan jinoyatchilar mahallalarda keng jamoatchilik o'rtasida muhokama qilib chora tadbirlar belgilandi shu bilan bir qatorda ta'kidlab o'tish lozimki tumanimizda jinoyat sodir etganlarning yigirma to'rt nafari bevosita tumanda doimiy yashovchi fuqarolarni o'n olti nafari viloyatning boshqa tumanda yashovchi fuqarolarni tashkil etmoqda sektor hududida jami o'n yetti ming besh yuz yigirma uch nafar fuqarolar istiqomat qiladi ularni sakkiz ming sakkiz yuz ellik nafar erkaklar uch ming yetti yuz yigirma yetti nafari yoshlarni tashkil etadi sektor va mahallalar kesimida doimiy ravishda uchrashuvlar sayyor qabullar tibbiy ko'riklar sport va boshqa madaniy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilib kelinmoqda bu kabi tadbirlar tumanimizni barcha sektorlarda tashkil etilmoqda va huquqbuzarlik jinoyatlarini oldini olishda o'z samarasini beradi albatta hurmatli hamyurtlar albatta bo'ston tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tgan uch oy davomida sodir etilgan jinoyatlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar tahlil etilib o'g'irlik firibgarlik voyaga yetmagan va yoshlar o'rtasida ayollarimiz o'rtasida jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish ishlari samaradorligini oshirish yuzasidan keng jamoatchilik bilan hamkorlikda kompleks chora tadbirlar ishlab chiqilib fuqarobay mahallabay xavfsiz xonadon hamda xavfsiz hovli tamoyillari asosida ish tashkil etilishga qaratilmoqda shu o'rinda barcha hamshaharlarimizni huquqbuzarlik va jinoyatlarga keskin murosasiz bo'lishlarini doim o'zini mol mulki qimmatbaho buyumlari hamda pul mablag'lariga ehtiyot bo'lishlari sergaklik va ogohlikni qo'ldan boy bermasliklarini turli xil jinoiy guruhlar <laughs> firibgarlarning tuzog'iga ilinmasliklarini so'rab qolgan bo'lar edim e'tiboringiz uchun rahmat